assalomu alaykum men safarbekjon jonli e, facebook radio radioyidaman sarlavhani qo'ydim bmtda o'zbek tilining maqomi bormi deyiladi biz o'zbek tilining o'zbekistondagi mavqeyini uning davlat tili bo'la olmaganligini muhokama qilar ekanmiz u yerdagi asosiy nimalardan bittasi nimaga bizni rahbarlarimiz bmtda yoki bo'lmasa xalqaro maydonda o'zbek tilida gapirmaydi o'zbekcha hujjatlar imzolamaydi nimaga biz shundaymiz rahbarlar o'zbek tilini bilmaganidan yoki bo'lmasa boshqa sabab bormi ruscha gapiradi bular nimaga shunday degan savollar bilan ovora bo'lar ekan buni o'zbekiston rahbariyati yoki bo'lmasa o'zbekiston tashqi ishlar vazirligining zimmasidagi matbuot kotibining zimmasidagi vazifani bajarmayotganligidan boshlay gapimni chunki ular bu narsaga javobgar ular buni aytish kerak lekin bular nimaga aytmaydi men majburman aytishga chunki bular buni aybdori bular javobgar bu narsadan to'g'ridan to'g'ri bular o'zbek tilining xalqaro maydonda e, gapirilmaganligi gapirolmayotganligiga yo hujjatlar qilinmayotganligiga aynan o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi va prezident devoni va jumladan islom karimov degan e, diktatorning e, bu katta xatosi aybi aslini olganda o'zbek tilining xalqaro e, maydonda e, huquqiy maqomga ega bo'lishi o'zbekiston mustaqil bo'lib birlashgan millatlar tashkilotiga yevropada xavfsizlik tashkilotiga e, yevropadagi boshqa e, tashkilotlarga va davlatlar e, bilan elchixonalar almashish yoki bo'lmasa siyosiy nimalarni ayirboshlash mustaqillik hujjatlarini ayirboshlash paytida o'sha yerga siz qaysi tilda ish olib boruvchi davlatsiz sizga elchixonamiz yoki bo'lmasa bizning davlatning maktublari sizdan oladigan maktublarimiz hujjatlarimiz qaysi tilda bo'ladi degan joyga rus tilida deb qo'yildi bu ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda butun nimalari bilan shunday qildi birlashgan millatlar tashkilotiga qilingan butun e, hujjatlar e, ham jenevada ham nyu yorkda qilingan butun hujjatlarda buni qilgan buni ishlarini qilgan tashkiliy ishlarini qilgan kelib ketib yurgan jenamaga ham kelib ketib nyu yorkka ham borib o'zbekistonning birlashgan millatlar tashkilotiga a'zo bo'lish huquqiy nimalarni normativlarni amalga oshirib bajarib buni advokatlar nimalari orqali amalga oshirgan bitta guruh bor u guruhni ichida bitta a'zosi men bilan og'ayni u gaplashib o'sha paytdayoq menga aytgan bizning taklifimizni o'zbekcha bo'lsin kelajakda baribir o'zbekcha qilinadi ruscha degan so'z to'g'ri birlashgan millatlar tashkilotining beshta tilidan bittasi ammo bu uh, digensiz, Bir, uh, bu, uh, uh, bu degani hamma ha. ruscha gapiradi yoi inglizcha yo fransuzcha gapiradi degani emas nimada uh, bmetda har davlat bmt bilan o'zini tilida muzokara olib borishi yoki bo'lmasa yozishmalar qilishi bmt hujjatlarida o'zini tilida e, nimalar e, gapirishi yoki bo'lmasa hujjat jo'natishga haqqi bor huquqiy normativ hujjatlarni bu yoqqa jo'natilib bu yerda tarjimonlar ishga olinib o'zbekchadan boshqa tillarga boshqa to'rtta beshta til bor birlashgan millatlar tashkilotining tili hisoblanadi o'sha tillarda nima tarjima qilingani yaxshiroq bu original tili ya'ni nima tili o'zbekcha bo'lishi kerak degan taklif bilan islom karimovga aytilgan o'sha paytdagi tashqi ishlar vazirligiga geyi, boshqaga aytilgan ammo ular buni qabul e, qilmagan nimaga qabul qilmagan chunki bular o'zlari mukammal o'zbekcha bilmagan e, o'sha paytda ham hozir ham ko'pchilik rahbarlar mukammal o'zbekcha bilmaydi ya'ni e, faqat gapirishi mumkin har gapiruvchi o'zbekcha gapiruvchi o'zbek tilini biladi degani emas o'zbek tilini bilish uchun uni yozmasini bilish kerak e, nutqlarini yoza olish kerak yo bo'lmasa adabiy to'la qonunni o'zbekchani bilishi kerak bu unaqa bularda bunaqa qobiliyat bo'lmaganligi uchun baribir bularning hujjatlarini xalqaro hujjatlarni ruscha o'qib tushunadi ruscha fikrlaydi o'sha hujjatlar haqidagi butun nimalarni va natijada bular o'sha qanday tilda qilingan bo'lsa o'sha tilda jo'natib bmtga o'sha tilda ish olib boryapti haligacha o'shanday bo'lyapti buni qanday qilish mumkin qaytadan advokatlar tutish kerak bir guruh o'zbekistonni o'zida yoki tashqaridan advokatlar o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi orqali advokatlar tutilib ba advokatlar jenevadagi nyu yorkdagi birlashgan millatlar tashkilotining a'zolik hujjatlariga o'zgartirish tish kiritish nimasi bor nimasi bor e, huquq nimasi bor shunaqa komissiyasi bor e, a'zolik e, nimalariga statusga o'zgartirishlar kiritilayotgan joyda bu davlatning davlat tili o'zbekchadir hujjatlar e, o'zbekcha yuboriladi va o'zbekchaga tarjima qilinib olinadi ya'ni u yerdan bmtdan keladigan hujjatlar jo'natiladigan e, toshkentga degan narsani kiritilishi kerak o'shanda u ham keyin e, bir yil kutiladi bir yildan keyin bir yil muddat o'tgandan keyin bu ishlay boshlaydi bmt buni e, o'sha şey bir yilni ichida o'ziga kadrlar yig'adi tarjimonlar oladi ishga keyin butun davlatlarga a'zo davlatlarga o'zbekiston o'zini davlat tili yoki bo'lmasa xalqaro til statusini o'zgartirdi va bu statusga ko'ra o'zbekcha bo'ladi bundan keyin yozuv e, lotin yoki bo'lmasa kril yoki bo'lmasa boshqa deb ko'rsatiladi o'sha yerda bizning e, nima tilimiz yozuv yozuv albomiz lotin bo'lganligi uchun lotin deb ko'rsatiladi va bu o'zbek tilining o'sha bir nimasi e, e, izohli lug'ati lug'ati inglizcha o'zbekcha fransuzcha o'zbekcha yoki bo'lmasa shuaqa o'sha tillardagi lug'atlari bu komissiyaga topshiriladi o'shandan keyin bu bir yil ichida jarayon ko'rib chiqilib keyin tashqi ishlar vaziri yoki bo'lmasa boshqa nima o'zbekistonning bmtdagi xodimlari u yerdagi maylislarda har qanaqa inson huquqlari bo'lsin yunesko bo'lsin yoki bo'lmasa butun biometr assambleyasi bo'lsin butun maylislarda keyin bular o'zbekcha gapirsa o'sha yerda biometraning majburiy o'zbekcha inglizcha e, yoki o'zbekcha fransuzcha yoki boshqa tillarda beshta tilda tarjimonlari bo'ladi ular o'sha şey, beshta tilga o'sha yerda turib buni o'zbekchadan o'sha şey, boshqa beshta tilga sinxronik tarjima qila boshlaydi Bunlar, uh, uh, münken, bular o'zbekistonda imtihon qilinishi mumkin haqqi bor o'zbekiston bularni imtihon qilishga yoki bo'lmasa kelib bular, bular uh, e, e, bilan bu yerda ham jenevada ham nyu yorkda u tarjimonlarni imtihon qilishi mumkin ammo tarafsiz tarjimonlarni bmni o'zi topadi dunyoni istagan joyidan shu tillarni biladigan mutaxassislarni topib o'zi tarafsiz odamlarni ishga olib bu tarjimonlik ishlarini amalga oshiradi demak o'shandan keyin e, mirziyoyev to'laqonli adabiy o'zbek tilida bmt assambleyasida gapirsa u odamlar buni boshqa beshta tilga sinxronik şey, tarjima qiladi yoki bo'lmasa yok o'sha nima gapiradigan nutqi oldindan jo'natiladi bir necha oy oldin albatta o'shandan keyin o'sha ular uni tarjima qilib o'sha boshqa tillarda o'shani o'qib beradi qo'shimcha ilova qilib tekstdan tashqariga chiqib ketib gapirsa qo'shimcha ularni qo'shimcha bular tarjima qiladi yoki bo'lmasa umuman tekstni jo'natmasdan kelib o'zi e, boyagi yoddan o'zini e, ravon rutqi bilan nima qilsa uni o'sha yerga tarjima qilishga majbur bo'lishadi afsuski e, buni bometdagi mirziyoyevning ruscha nutqida albatta u o'sha yozib berilgan o'zini ona tili fikr ya, tili e, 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 ya'ni uni dunyoqarash tili ruscha bo'lganligi uchun xatosiz ruscha gapira oldi ammo o'zbekcha ravon o'zbek adabiy tilini mukammal toshkentda o'zbekiston maylislarida gapiradigan anaqa nima o'zbekcha emas yaxshi o'zbekcha ya'ni o'sha tilda gapirsa ravon o'zbekchada o'shanda ravon tarjima qilinib bda bundan keyin o'zbekcha qozog'istonni oladigan bo'lsak qozog'iston bunga anchadan beri murojaat qilgan qozoq tiliga o'zgartirish haqida va qozoqcha gapirishmoqchi boshqa davlatlar ham nima qilgan un tarjimonlar topilishi bu jarayonni amalga oshirilishi vaqt oladi albatta aytdim bir yil bu u minimum bir yil bo'ladi maksimum nechi yil davom etadi bilmaymiz uni u endi o'sha şey, jarayon o'tib bo'lgan menimcha yetarli bo'lmagan o'shanda ham birdaniga tarjimon topilmadi nazarbayev to'xtab qoldi bir necha minut to'xtadi qanaqadir e, e, zalda yani, gangur gungur bo'lib ketdi keyin tarjimon topildi va u tarjimon keyin uni inglizchaga tarjima qildi inglizchadan keyin e, boshqa tillarga tarjima qilindi uni e, nutqi aslini olganda to'g'ridan to'g'ri qozoqchadan fransuzchaga qozoqchadan ruschaga qozoqchadan inglizchaga qozoqchadan arabchaga tarjima qilinishi kerak biometrinin qoidasi shu men masalan o'zim ham shu tashkilot bilan ishlaganligim uchun qaysi o'sha e, tillardan bittasini bilsam o'sha tilda gapirsam u yoqdan boshqa tillarga tarjima qilingan buning uchun e, bu nimalarni o'zbek tilining albatta o'zbekiston ichkarisidagi maqomi bu holatda bo'lganligi uchun buni xalqaro maydonda ham bir qanaqadirju katta bir nimasi bo'lgani yo'q ahamiyatli joyi davlat ham rahbariyat ham buni o'zini siri ochilib qolishini e, bilib buni o'zgartirib e, e, boshqa qilib nima e, qilgani yo'q haligacha men kutamanki shu tez kunlarda o'zbekiston tashqi ishlar vazirli matbuot kotibligi boshqasi buni eshitayotgan bo'lsa yoki yetkazishsa uni biladigan odamlarga o'sha e, dunyo e, xabar agentligiga ular buni vazirga yetkazib vazir zudlik bilan bu ishda işte, hech iş, bo'lmasa bu ketaroyoq buni to'g'rirlab ketsin agar to'g'irlanmasa bu nima qilinmasa albatta o'zbekistonda o'zgarishlar davom etadi baribir bularni aybnoma ya'ni siyosiy ayblar qo'yilayotgan paytda iqtisodiy ayblar qo'yilayotgan paytda o'zbek tilining ravnaqi yoki bo'lmasa xalqaro tilga aylanmaganligi ham katta jinoyat hisoblanadi katta ayb hisoblanadi hokimiyat uchun uning uchun menga o'xshagan odam chiqadi o'zbekistonga kelib bularni razili rusvo qiladi ya'ni senlar nafaqat o'zbekistonni ichkarisida tilimizni dunyo miqyosida ham sharmanda qildilaring ishlatmadinglaring butunlay vaholanki ishlatishga haqlaring bor edi imkonlaring bor edi qilmadilaring senlar demak bilib turib bosqunchi bo'lgan bizni istilo ostida yuz o'ttiz yil saqlab turgan boshqa bir millatning tilini davlat tili sifatida ko'rsatdilaring deb men bularni o'sha şey, vassalligini rus vasalligi davom etayotganligi aytganligini isbot qilib beraman vassallik qilish ham ya'ni bosqinchilarning davomchisi bo'lish ham bir bosqinchilik bilan bir xildir buni bilib qo'yishsin omon bo'lingzlar bu til masalasida ya'ni e, huquqiy normalarni men uchun o'zbekistondagi vaziyat o'zbekistonda yashamayotganligim uchun uni bilan kurasholib borish o'sha işte lavhalardan tortib to ta davlat tilida bo'lmayotgan ishlar bilan nima qilish e, ya'ni kurash qilish qilish O'zbekistonning ichkarisidagi ziyoli oydinlarning ishi ular zimmasida bu narsa ular kurashishi kerak bu narsa uchun menga o'xshagan odam tashqaridan turib mana shu xalqaro miqyosdagi o'zbek tilining yoki bo'lmasa bu davlat ishlarining nimalari bilan shug'ullanish omon bo'lingizlar, hammaga rahmat kuzatib turganlari uchun rahmat